Ассаламу алейкум, урматтуу ТК каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн 2021-жыл, апта күнгө ишемби, 9-октябрь болуп калды. Баткендеги тоок бааларын сизерге азыр кененирээк маалымат алып беребиз, көрсөтөбүз. Тоок, өрдөк, коёндордун баардыгын силерге тартып көрсөтөбүз. Бул алдында турган кичинекей коёндон баштайбыз. Коён канча экен баасы? 500. 500 сомбу? Канча кылды базар? Канча сом сурады? Эч ким сураган жок. Сураган жокпу? Караңдар, кичинекей коён. Эже, бул тоок канча сом болду? Буну 400 деди. О, Кудай. 600 сом экен, а? 600 сом экен. Мына тооктор кимден экен, эже? Мына ана баланкы. Канчадан? 400, 500. Тукум тубат, тубайбы? Тубат, а? А, тукум туба турган. А, 400 сомдон экен, көрдүңүздөрбү? Аз. Сенен тартып көрсөтөбүз. Бул короздар сенденби? Эй, короз кимдики? Тоок керек эмеспи, а? Жок. Тооктор канча? Бизде Сенде тоок тоок? калды, 500 сом, ора. Тоок, а. Ак тоокпу? Боз А, бозбу? Тукум туат, аба. А, 500 сом. Мындайра алдыраак агым, мындайра. Алдыраак алсам, мындайра тартып өзүңө. Мына камерага түшсөм, камера. Зор, аба. Көтөрүп көрсөңүз оор. 500. Ана көз корозунда караганда оор да мына. Жакшы экен ана. Тукум жазып атат, а? Тукум туат, Өтө зор. Короздордун баасын билбедиңби? Э? Короздордун баасын? Билбейм, аба, бирөөнүкү. Тоок алабыз. Сетка ham olib keldi. Bitta setka ham topib. Aa, bu satib berdi. Мына жашы жылы кимден экен? 300 сомдон, а? Булар тукумга кире элек, а? Э? Бир айда тукумга кирип калат дейт. Короз канча, короз, ака? Короз. 300 сом дейт. Көрдүңүздөр? Баас сененби? Баас канча экен? 2000, а? Бул дагы 2000, а? Үндүк дагы 2000 сом экен. Көрдүңүздөрбү? Мына тоок канча экен? Тоок. Баас канча экен? Баасы базар кылып элек. Базар кылып элек, а? Базар кылып элек дейт. Така короз канча экен? Баас. Мен bitta кичинекей. Bitta кичинекей, а? Ана тубат, тубат. Канча экен пулу? 2,5? 2 кеми бар. А, 2000 кеми бар экен. Чайлар ал. Канча бул породный тоок? Мынабы? А, 500. 500 сом. А тукум тубабы? Тукум тубат экен, 500 сом экен. Көрдүңүздөрбү? Я, жок. Ол жерде дагы бир породный тооктор турат. Жакшы, ага. Эже, канчадан тооктор? Топу, топу. 1000 сомдон, а? Көрдүңүздөр? 1000 сомдон кеми бар экен. Корозу канча? 1,5 миң. Кайсыдан ал? Тездик эже, ага. Тездик эже. Тездик эже. Корозуңуз канча болду, ага? 500 сом. 500 сом. Канча, Кайдары? канча бересиз? Болушу да? Болушу, а? Болушу 500 сом экен. Бул жерде дагы породный. Короз канча экен мына чоң короз? 1000 сом, 1000 сом экен. 1000 сом экен, а, чоң короз, а? 1000 сом дейт. Бул жерде дакан чөчөлөр, тооктор. 500дөн акпага өрдөктөр, көрдүңүзбү? 500 сомдон дейт. Каптар канча экен? Ha, 300 сом. 250 сомго, а? Кандай бул өзү үйрөнөт, өзү келе турган, а? Өзү келе турган каптар экен. 10 күн калмаса болду да, коет. А, үйрөнүп калат экен, а? 10 күндө үйрөнүп калат экен. Кайсы каналы? Тездик эже. А, бүгүн чыгат. 350. Жок. 300 сомго берет экен.